Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Shunchaki senga birdan hurmatim cheksiz oshib ketdi. Hatto ta'zim qilib, oyog'ingni quchishga da tayyor edim. Xafa qilishga qanday haddim sig'adi? Nechanchi yilsan, singlim? So'radim, nima deyishni bilmay. Hayron bo'lding. Aroqning kasofati shu, dedim. Ko'zimga oqib tushgan qonni artdi. Otam ham ichgan, men ham ichdim. Aytganday, meni taniysanmi? Taniyman, deb yonimga xorg'in cho'kding. Tizzalaringni quchoqlab o'tirding. Mirvohid akasiz, Toshkentda yashaysiz. Kuyoving vafot etmasa seni tanimasdim. Meni kechir, hayot o'zi shunaqa. Aptechkangiz yo'qmi? Uni axtarma, mashina yonib ketishi mumkin. Qoningiz to'xtamadi shekilli. Qo'yaver, u to'xtaydi. Nega ichdingiz? Men yomonman, Dilnora. Xotinim bilan ajrashganimni ham eshitgan, dedim ichimda va tug'ilgan yili haqida bergan savolimdan uyalib, gavdamni ko'tarib, daraxtga bir amallab suyandim. Nima xayolga borgan ekan, deb o'yladim o'shanda. G'ar erkak xotinining janozasiga kelgan ayollar ichida o'ziga ikkinchi xotin axtaradi degan maqolni esladim. Sening ko'zingga dunyo tor ko'ringanida men o'zimga xotin qilish haqida o'ylab tursam, bu qanday razolat? Sen nima darddasan u, men nimada? Yana sog'ligimni so'rading. Ahvolim og'ir emasdi. Suyaklarim sinmagan chog'i, tanamni qimirlata olyapman. Sen odamlarni chaqirib kelishga bormoqchi eding, to'xtatdim. Endi odam bo'lmayman, dedim negadir. Cho'ntaklarimdagi bor narsani senga beraman. Berib qo'yasan uyga. Ma. Mastsiz Mirvohid aka, mastman, lekin mastlar o'lishi mumkin emasmi? Mumkin, gapimni yetkazib qo'y, men hammadan roziman. Uy oldim, Nexia oldim, baribir boshqalardek yasholmadim. Oddiygina xotinim, shiringina o'g'lim bor edi, ko'nglim to'lmadi. Xotinim ham aybdor, ko'nglimni to'ldira olmadi. Men juda-juda yomon ko'rgan ishlarni qildi. Yasholmadim bu hayotda, tushunyapsanmi? O'tgan yili bittasining cho'ntagidan pasportu pullarini olib qo'ygandim. Qabristonga meni birovning cho'ntagidan chiqqan narsalar keltirdi. U nima ekan deyapsanmi? Ramziy ma'nosi ham bor, to'g'ri ma'nosi ham. Mana, Nexia, haqiqatni keyinroq bilasan. To'g'risi, o'lishdan avval birovni yomonlamoqchi emasman. Qisqasi hammasi tamom bo'ldi. Qo'ying bunaqa gaplarni. To'qlikka sho'xlik qilyapsiz aka. To'xta, meni avrama. Nima deb avrayapman? Kechagina to'yim bo'lgandi. Bugun qora kiydim. Buning qanday og'irligini siz bilmaysiz. O'lim bilan baravar. Tasavvur qiling, o'lim bilan baravar. Ko'nglingni og'ritgan bo'lsam kechirdim, Nura. Qishloqdagilar ham bilmaydi. Hamma uchun men mishmishga mavzuman. Uyaling Mirvohid aka. Mening fojiam sizga bitta hayotiy voqea xolos. Ertaga unutib yuborasiz. Nega unutarkanman? Dedim to'lqinlanib. Bo'ldi, gapirmang, deb o'rningdan turding. Odamlarni chaqirib kelaman. To'xta. Nechanchi yilligimni so'ramoqchimisiz? Alam bilan so'zlading. Sizdan 19 yosh kichikman. Singlingiz qatoriman. Xo'sh, endi ko'nglingiz joyiga tushdimi? Agar maktabni bitirganingizda uylanganingizda edi, qizingiz qatori bo'lardim. Tarixchimisan? Nuqul yillardan gapirasan-a? Kulimsiradim men. Bergan savolim uchun mingdan ming tavba qildim. Kechir, Dilnora, sen juda-juda aqlli qizsan. Yo'g'i, ha, deb boshimni zo'rg'a qimirlatdim. Sen xayolimdan lip etib o'tgan o'yni sezib qolganding. Garchi avtoda hol o'lim xavfi ostida qabristonda o'tirgan bo'lsam ham, menga shu o'tirishimiz xush yoqayotgan edi. Shu o'tirishimiz uchun Nexiani qurbon qilib yubordim. Senga duch kelish uchun yana bir yap yangi mashinaning bahridan o'tishga tayyor edim. Haqiqatdan ko'z yummayman. Seni ko'rganimda yuragim yomon jiz etdi. Muhabbat xuruji bunchalik shirin ekanini umrim bino bo'lib his etib ko'rmagandim, Dilnora.
bir umrlik hamrohim bo'lishingni xohladim. Esingdami? Biz ilk bor bir-birimizga tuch kelgan to'y, ro'molchang tushib ketgan kun, og'ir damlarimda ko'mak bergan qiz, to'yda uchragan o'sha qurilqoy ekanini bilganimdan so'ng yurakdagi olovga yanada ko'proq moy sepildi. Sashka o'rusning tushini aytmaysanmi? Qabristondan xazina topasan degandi. Dar haqiqat, xazinamsan Dilnora. Menga ozgina moyilliging bo'lsa bas. Seni hech kimga bermayman. Faqat umid qildira olasanmi meni? Ko'zimga qara iltimos. Men bir umr qonga belanib, aroq ichib, sigaret chekib yashamayman-ku. Odamni hidoyatga eltuvchi sabablardan biri sendek juvon bo'lib chiqishi mumkin-ku axir. Baxtsiz emasman, dedim kulib. Shu on menga qo'ng'iroq qilib qolishdi. Bugun telefonimga tuman markazidagi telefonchi ukaxonlarim qo'shiq yozishgan edi. Buni qaraki, qo'ng'iroqni o'shanda yoshlar orasida, sening tengqurlaring orasida urf bo'lgan Ummonning farishtam qo'shig'iga sozlab qo'yishgan ekan. Yalt etib qarading. Shunday paytda to'satdan tantanali musiqa boshlanib, ishq haqida jonbaxsh qo'shiq yangrab qolsa g'alati bo'lib ketarkansan kishi. Mashinamning nargi tomoniga o'tib, ashqol-tashqol ichidan telefonimni topding. Bir ummon qo'shig'i tarlayotgan telefonga, bir menga qarading. Keyin yashil tugmani bosib, halokatga uchraganimni, meni shifoxonaga olib borish kerakligini aytding. Kimnidir yupatding ham. Ovozing shirin edi, jonbaxsh edi. Enam bilan gaplashdingmi? So'radim sabrsizlik bilan. Ha, deding yonimga kelib. Keyin qo'limga tayoqdan hassa berding. Qo'ltig'imga kirib suyading. Qabriston darvozasidan chiqdik. Bu qanday majruhlik ediki, seni quchishga, senga suyanishga majbur etsa. Majruh vujudim ham, majruh ruhim ham senga osilib qolgandi Dilnora. Darvozaning bir tabaqasini mashinam yulib ketgan, ikkinchisining beli bukchayib qolgandi. Qani telefonim tinsa. Akamlar ustma-ust qo'ng'iroq qila boshlashdi. Har gal farishtam musiqasi tarilganida negadir menga tikilarding. Ummon mening yaxshi ko'rgan guruhim, deding sen. Bilaman, deb javob berdim. Qayoqdan bilasiz? Hayron boqding menga. Yoshing 17 da ekan. Ummon esa 15-20 yoshli yigit-qizlarning guruhi. Menga katta artistlar ma'qul. Ular bilan Ummonning o'rtasida osmon bilan yercha farq bor. Men baribir ularni emas, Ummonni yaxshi ko'raman, deding sen. U kuylagan dard mening yuragimning dardi. Katta artistlaringiz sizdek kattalarning tilida kuylaydi. Biz boshqa, siz boshqa aka. Lekin, deb tilimni tishladim. Sen boshqa avlod bo'lsang ham menga yoqyapsan demoqchi edim. Aniqroq bunday demoqchi emasdim. Kuy qo'shiq bobida didimiz boshqa-boshqa bo'lsa-da, biz bir insonga aylanib boryapmiz deganga o'xshash nimadir aytmoqchi edim. Bundan chiqdi gap na madaniyatda, na didda, na yoshda. Gapirmang, ahvolingiz yaxshi emas, deding achinib. To'xta, sen o'zi qayerdan kelayotganding? Yaqinda bu fojia bo'lgan. Sen kulmaysizmi? Deding. Nega kulaman, qiziqmisan? Ummonning xuddi shu qo'shig'ini axtarib dugonamnikiga borgandim. Dugonam sizning qo'shningiz. Yuragim ezilib tamom bo'ldi. Qo'shiqlar meni ovutyapti aka. Kuylari chet eldan olingan deyishadi. O'sha chet ellik ham odam-ku. Bizga Ummon orqali yetib kelyapti. Yetib kelganda ham mening dardim bilan. Tushunarli. Yo'q, hech nimani tushunmadingiz. Taqdir chiziqlari va bu chiziqlarning yerdagi jo'g'rofiy asoslari hammasi qorishib ketdi. Jarohatlarimdan qon to'xtamadi. Ko'zim tinib behol cho'zildim. Shifoxonada tongga yaqin ko'z ochdim. Endi men butunlay yangi odam edim. Faqat seni deydigan oshiq, faqat seni o'ylaydigan eng baxtli inson. Jahldorlikni ham, aroqu sigaretni ham tashladim. Bugundan boshlab odam bo'laman dedim. Haqiqiy odam. Xushimga kelganim qavmi qarindoshimni qanchalar suyuntirdi. Ammo na onamni,
na Jafarni so'radim. Havoga ismingni yoydim. Sokin va masrur so'zda isming. Avvaliga hech vaqo aytishmadi. Keyin bilsam, dom daraksiz yo'qolgan ekansan. Cho'ntagimdan chiqarib bergan narsalarimni, telefonimni akamlarga beribsan. So'ng birdan g'oyib bo'lib qolibsan.